Xorazm alğa, Xorazm chekinma ortga. Çekilsek qo'lim yetmedi. Ağam lekin spalnendim taxlabdi lekin barada spalnyapti berdim. Bu oynasam bo'ladi ekan spalnida. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli podpischilar, kayfiyatli yaxshimi? Sog' salomatmisizlar? Yana bir bora sizlar bilan Oynai Jahon internet tarmoqlari orqali görüşüp turganimizdan xursandmiz. Ilohim ishlaringizga omad, zafarlar tilaymiz. Yana günlar ham sovuq boshlanyapti. Endi hamma yurtdoshlarimiz otaplenalar yaqib, Xudo xolasa uylarni qizdirib, Alloh nasib etsa, qishlardan ham sog' salomat chiqib olish hammamizga nasib qilsin. So'kishmanglar, kasal bo'lmanglar, dard ko'rmanglar. Niyat qildim dasturimiz başından. Demek bugün ham bir aziz yurtdoshlarimiz uchun bir kichkina bir zo'r rolik tayyorlaymiz. Chunki mana Urganch shahri Olimpiya stadionida, Olimpiya mahallasindamiz. Olimpiya mahallasida şu arkalarınızda şu fonda görünüp turgan 420 metr kvadrat joylashgan go'zal xonadoni Rise Group kompaniyasi eshiklarini o'rnatib berganmiz. Tashkentskiy tipda, Tashkentskiy stilda qurilgan, ya'ni oldindan bog'dan keyin doğru xonadona girib ketasiz. Keling. Bismillahirrohmanirrohim. O'nglar o'g'ay to'ylaringiz. Hozir bu xonadonda ustanovka jarayonlari ketib turibdi do'stlar. Eshiklarni bizning xodimlarimiz kompaniyamizda fidoyi ishchi xodimlari eshiklarni o'rnatish jarayonlarini o'tirib turibdilar. Endi ko'rib turganlaringiz yana instrumentlari, bizning yigitlarimizni asbob uskunalarini ko'rishlaringiz mumkin. Oldindan videoni oldindan chang cho'plar uchun uzr so'rab qo'yacakman. Uyni ko'rishingiz mumkin yana. İki tarafdan ham girish mumkin. Uya. Yan tarafdan ham girasiz. O'z asosiy xod bu yoqda, ko'chadagi tualet banyosi va mana shu yerdan, mana shu joydan girib chiqish xodlari joylashgan. Qani, keling eshiklarni birinchi chetdan ko'rsatib boramiz. Qani kelinglar. Assalomu alaykum. Odilbek usta Harman, Odilbek usta. Kayfiyatli yaxshimi? Sizdan bir oxirina qarabdim, noyob odam aylandingiz ey. Sizni topshamdim, qiyinlashdi. Havo sovuqlashgandan Odilbek ustani topish qiyinlashaveradi ishga. Bilmem sovuq yoqmaymi og'ama. Odilbek usta keling axir, ya ballar bilan tushaveringmi? Ha, ko'chada kesish ishlari bormi? Demak, aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, xonadonimiz 2 qavatdan iborat bo'lib, perehoshkadan kiraverishingiz bilan kattasida dalani, ya'ni hol qismi kutib oladi. Zinalar ham o'tilgan. Ko'rib turganlaringizdek, yana hozir Furodan kelib tushirib qoldilar ko'zlarimizning oldida. Sizlardan kelib Toshkentdan zakaz etdilar o'xshaydi, adashmasam uyga egalari. Zamonaviy mebellar keldi. Xudo xolasa eshikda bo'lgandan döşevlarni qilib berib, yana g'olilar ham, gilamlar ham chet elning zamonaviy gilamlaridan qo'yilyapti. Eshiklarimiz ham ko'rib turganlaringizdek, jemchug svetlarini ozgina ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, eshiklarining sveti jemchug, ruchkalari qora qilib kombinatsiya qilib ishlangan. Shotlanka, neoklassik Shotlanka uslubidagi eshiklarimiz. Be xonadona boshini aytib o'tjekman. 8 dona eshik qo'yilgan. 8 dedim? Eshikdan to'g'ri aytdimmi? Yaxshimi-ku? Pamiyatim. Og'a, siz zo'risiz. Sizdan zo'ri yo'q, og'a. Qora ruchka bilan kombinatsiya qilib ishlangan. Petlalar ham qora. Eshiklarimiz ham katta emas, lekin o'zgacha go'zallik, o'zgacha aynalar ham qistirish arafasida turibdi, chunki bundayna eshikning aynasi, bortlari. Do'stlar, ustanovka jarayonlarini ko'zlangiz tushadigan bo'lsa, kraska genchni, kraskasi biz endi kачественный full premium kачестводagi kraska ishlatamiz. Agar mabodo boshqacha eshiklaringizda boshqacha xil kraska ishlatiladigan bo'lsa, Jasurbek aytishi bo'yicha, yana mutaxassislarimiz aytishi bo'yicha, kesgan vaqtida dedi, uchadi. Bunda hozir uchganmi, uchmoqmi? Yana. Trishina tushadi, ha? Trishina ham. Yo'q, o'zi boshqa kraska olsa, kачествоsi yaxshi bo'lmasa, uchib ketadi. Kraska uchadi, trishina ham tushadi ekan. Yana ko'rishlaringiz hozir kesildi yana. Yana. Uchmina. Rahmat. Ma'lumot uchun rahmat. Ma'lumotlarni yaxshi qabul qilasizlar deb umiddaman. Qadrli do'stlar, hurmatli podpischilar, sizlar bilan YouTube ichidan rolikimiz ichidan kichkina o'yin o'tiramiz. Ishimdan bungadan chiqaman. Dim srochniy 1-2 sakrab chiqishim mumkin. Kim necha zinalikini topsa, shunga
Eşik zakaz etadiğinizde 10% skidka var. Jatdim. Aylıkımdan 40 masal oldu. Neçəligini özünüz tapasla. Lekin ben 2 dönem 3 dönem sakrab çıktım. Görgen olsanızlar. Katırıp göresleyin diyorum. Ne gepsiz? Yine bu yigitimiz Adılbekam Molla oğulları Xudo xolasa tez to'yini qilamiz buni. Bu dushi to'ylar muborak deb to'yinda xizmat qilamiz. Qani eshikdan ayt. Qani eshikdan ayt. Gel. Qaysi bitdi? Daborlar bilan. Zamokni qistirishim. Bergina. İkinci etajda görüşleriniz mümkün dostlar. 1, 2, 3, 4 eşik koyduk mu? İkinci etajımızdan 4 eşik koyulgan. İkinci etajdan holu katta görüşleriniz mümkün. Patolog kamera. Tekrar kolun yetmedi. Güzel. Neoklasik üslubunda eşiklerimiz. Bağımsız pastaydan jemçuk suyette işlengen. Rüçkeleri magnetli stilde koyulgan. Ne görüşleriniz mümkün? Kelaverin. Bana. Görüşleriniz mümkün. Bu ikinci etajımızdayız zal ekan, ko'rsatmang. Zalam hamma joyi aboydan chiqqan. Benden alıyoruz. Benden ikinci etajın ikinci zal. Berak geng bunda kadra qarang. Bu kadra qarang. Güzel kadrını gösterib o'taman sizlarga. Xorazm futbol komandasi o'yinlarga tayyorgarlik ko'rib turibdi. Aynadan ko'rsatishingiz mumkin. Yaqinlashtirib tushirdingizmi? Olg'a Xorazm! Olg'a Xorazm! Chekinma ortga! Futbolistlar! Güç kuvvet! Ana, razminki işleri oturttu. Repetisiya boshlanadi. Futbolistlar omad tilamiz. Xorazm futbol klubini katta uchaversin, utaversinlar. O'yin lokatsiyasini necha zo'r. Futbol bo'lsa, bolalarning turnopkalarini, futbolistlarning turnopkalarini to'g'ri aynadan oltirib, endi kofe ichib yurib o'taverasiz ekan. Zo'r ekan. Ana. Yandan tushib ketadi bo'lsangiz, endi o'yin egalari bo'lishi mumkin. Hamma joyni ko'rsatish haqqimiz yo'q, chunki uy birovniki, xonadon birovniki. Bizlar bir eshik qo'ygan odam, eshikchi. Qani, keling. Eshiklarni ko'rsatdik. Koronalar eshiklarini ko'rishingiz mumkin. Dabor qismlari ham qo'yilgan. Daborlar ham 8 likdan qo'yiladi. Nar eshiklarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda korona yo'q, bunda korona bor. Arka taraflari, daborlari hamma narsasi qo'yilgan. Alloh ishlarini rivoj, fayz va barakat tilaymiz. Kisalarini, cho'ntaklarini daromad. Yana ag'am lekin spalni dim taxlabdi lekin barada spalni yapti berdi. Futbol oynasam bo'ladi ekan bu spalnida. Go'zal joylar bizlar ham nasib etsin deyarlar. Like, podpiska bosishdan chiqmasin. Demak, qadrli do'stlar, video jarayonida davomida ozgina video obzorini ko'rib o'tasizlar. Eshiklarni o'zi qisilgan jarayonlarni, ustalar ishlab turgan jarayonni ko'rishlaringiz mumkin. Sizlar bilan nima deymiz? Sizlar bilan xayrlashimiz sog'lik, salomatlikda, bag'ri butunlikda. Keyingi video obzorlarda görüşguncha xayr, sog' omon bo'ling deymiz. Like, podpiska bosishdan chiqmasin. Xonadonlaringizda yaxshi kunlar bo'lsin. Niyat qilib yurganlar hammasini shuning go'zal uylarda istiqomat qilish, yashash nasib qilsin.